Dünyadaki en yosh milyarder ayol Kylie Jenner qanday uyda yashashini bilasiz mi? Amerikalik model va tadbirkor Forbes reytingiga ko'ra 2020 yilda 2 marta dünyadaki en yosh milyarder ayol deb topilgan 22 yoshli Kylie Jenner Los Angeles'dagi Holmby Hills shahridan 36.5 million dollarga qasr sotib oldi deb yozadi Hello. Qayd etilishicha ushbu qasrda o'z davrida Michael Jackson istiqomat qilgan. Kurort majmuasi deb ataluvchi ushbu qasrning umumiy maydoni 1800 metr kvadratni tashkil etadi. Unda 7 ta yotoqxona, 14 ta vannaxona, barcha zarur shart-sharoitlarga ega oshxona, ochiq va yopiq uy kinoteatri, bir nechta bar, o'yin xonalar va sport zali mavjud. Hovlida esa bassen va basketbol maydonchasi ham bor. Bye.